Mazali ekan, yeb ko'rasizmi? Nima deysiz, so'rang. O'sha bilmayman-da. O'shanga o'zi olib kela olasizmi? Manmi? Faqatcha qarab turing, hop hech kim kirib qolmasin, uyalaman-da. To'sib turmaymi? Yo'q, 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 shart emas. Siz yaxshi inson bo'lganingizga men o'zim to'layman. Ana qoshig'ingiz yo'qmidi? Boshqa? Yo'qmi? Mazali ekan, yeb ko'rasizmi? Yo'q. O'zim buni. Rost to'layapman deb hamma narsa qilib ishonyapsiz. E, kamrog'ini yeng. Voy, kattasini olishingizni. Voy, o'zim to'layman, turib keta qoling bu yerdan. Siz opasiz-u. Mana. Acha, shuni tashlab yuboring. Nima man ruxsatimsiz rasm yozman. Ateysiz bostiramiz, chizuvchalar round deb yozsangiz, rostmi кружочек qilib berdi. Buni kim qila oladi? Sayt bera oladi, sayt istab qila oladi. Bugun oyligim oluvdim-da. Mana. 5000 mandan. Nima qilaman man buni? Shu to'lab yuborasiz. Oling 5 mingingizni o'zingizga ishlating, мороженое olasiz. Nima qilyapsiz? Savoyom.